Assalomu alaykum hammalaringizga. Salom Moskvadan. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga juda ham oson tayyor bo'ladigan nonushta tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Marhamat, tomosha qilasizlar. Bismillahirrohmanirrohim deb 400 gram kefirimiz quyib olamiz birinchi o'rinda. Uni ustidan 40 gram quruq to'g'rab qo'shamiz va bir dona tuxumcha qovib qo'shib, yaxshilab vinchik yordamida aralashtiramiz. Aralashtirib bo'lgandan so'ngra bir choy qoshiq tuz qo'shamiz, uni ustidan bir choy qoshiq soda qo'shamiz. Yana aralashtiramiz. Yaxshilab aralashtirib bo'lgandan so'ngra 100 gram sirni tvorkadan o'tkazib olib qo'shamiz. Aralashtirib, xamir qorishni boshlaymiz. Oldindan 300 gram unimizni ilova olganmiz. Hamimiz o'rta holda bo'lish kerak. Suyuq emas, quyuq emas, o'rta holda. Mana bu tarzda tayyor bo'ldi. Endi tovamizni osib, kamini yog'lab yuboramiz. Ustidan bir cho'michdan quyib, pishirib boshlaymiz nonushtamizda. Xuddi bilinchik kabi yozib olamiz. Doim ajoyib nonushta, tez tayyor bo'ladigan, yumshoq pishadi, yana sirlari erib tayyorlab ko'rishlar tavsiya qilaman. Ikkinchi tarafini pishiramiz. Tayyor bo'ldi, olib ikkinchisini qo'yamiz endi idishimizga. Ana oltarib tarafini pishiramiz. Tayyor bo'ldi bunisi ham. Yana osamiz. Ishtaha ochar, juda ham yoqimli nonushta. Ana oxirisini qo'yamiz. Ikkinchi tarafini pishiramiz. Tayyor bo'ldi nonushtamiz. Endi dasturxonga tortamiz. Mana tayyor bo'ldi. Juda ham mayin bo'lib pishdi. Hammalaringizga yoqimli ishtaha. Shu bilan bugungi videomiz oxirisiga yetdi. Keyingi videolar chiqquncha xayr sog' bo'lingizlar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmangizlar.